Ozodbek Nazarbekov xalqga murojaat bilan chiqdi. O'zbekistonga Sputnik 5 vaksinasining dastlabki partiyasi olib kelindi. Nigina Uktamova o'zbekistonlik bokschi qizlar orasida jahon chempioniga aylangan ilk sportchi bo'ldi. Samarqandda 16 yoshli qiz 40 yoshli erkakni sharmanda qilmoqchi bo'ldi. O'zbekistonga Sputnik 5 vaksinasining dastlabki partiyasi olib kelindi. 23 aprel kuni O'zbekistonga Sputnik 5 vaksinasining dastlabki partiyasi keltirildi. Vaksinani yetkazib berishda Rossiya to'g'ridan-to'g'ri investitsiyalar jamg'armasi amaliy ko'mak berdi, deb yozadi Sog'liqni saqlash vazirligi matbuot xizmati. Fevral oyining o'rtalarida O'zbekiston Gamaliya nomidagi Milliy epidemiologiya va mikrobiologiya ilmiy tadqiqot markazi tomonidan ishlab chiqilgan Sputnik 5 vaksinasining mamlakatda ommaviy foydalanish uchun sertifikatladi va tasdiqlagan edi. Bu vaksinani sertifikatlash jarayoni ishlab chiqaruvchilardan kerakli hujjatlar. Xususan vaksina klinik sinovlarining 3-chi bosqichi natijalarini olgandan keyingina boshlangan. O'zbekistonga aholini emlash uchun olib kelinadigan Sputnik 5 vaksinasining yarmini tadbirkor Alisher Usmonov moliyalashtirgan. Oldinroq ushbu vaksinadan jami 1 million doza sotib olinishi rejalashtirilgan edi. Eslatib o'tamiz, O'zbekistonda bugungi kunda 1 million 660 ming doza vaksina bor. Ularning 660 000 donasi COVAX jamg'armasi tomonidan olib kelingan AstraZeneca vaksinasi. 1 million dozasi O'zbekiston-Xitoy hamkorligida ishlab chiqilgan ZFOZVAC 2001 vaksinasi. O'zbekistonga aprel oxiriga qadar yana 1 million doza Xitoy va 300 000 dona Sputnik 5 vaksinalar olib kelinishi ma'lum qilingan. 1 apreldan boshlab 65 yoshdan katta va tibbiyot xodimlari O'zbek, Xitoy va AstraZeneca vaksinalari bilan emlash ishlari boshlangan. Ushbu vaksinalarning qo'shimcha dozalarni olib kelish bo'yicha ishlar olib borilmoqda. Ozodbek Nazarbekov xalqga murojaat bilan chiqdi. Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar, aziz muxlislar, qadrdonlarim, yori do'stlarim, qarindosh urug'larim. Men haqiqatda otamizning biroz toblari yo'q. Kechigidan, lekin bugun Allohga behisob shukr, yaxshi tomonga o'zgarish bo'ldi. O'zlariga keldilar, Alloh xolasa bemalol gaplashyaptilar, tushunyaptilar, javob qaytaryaptilar. Allohga behisob shukr, bu juda ham bu holatdan keyingi yaxshi ko'rsatkich. Lekin shunga qaramasdan bu yerda o'sha ayrim og'zi bo'sh, og'ziga tiliga bo'sh bo'lgan hovliqma mana shu axborot tarqatuvchilar ehtiyot bo'lishinglar, menimcha to'g'ri bo'ladi. O'zingizlar uchun ham, o'zingizlarni ertaga xalq orasida rost so'zlovchilar safida turishinglarga qaysidir ma'noda xizmat qiladi, agarki doim rost xabarlarni tarqatsanglar. Shuning uchun biroz o'zingizlarning faoliyatingizga jiddiyroq qarashinglarni iltimos qilardim. Va shu fursatdan foydalanib, bu yerda otamni salomatligi uchun kurashgan barcha vrach doktorlarga minnatdorchilik bildiraman. Ayniqsa mana shu oblastnoy bolnitsada faoliyat yuritayotgan, Andijon shahrida oblastnoy bolnitsada faoliyat yuritayotgan shifokorlarga men chuqur minnatdorchilik bildiraman. Barcha imkoniyatlarini qilishyapti, harakat qilishyapti. Xudo xolisa otam sog'ayib ketsinlar, men xalqimizdan mana bugun muborak juma kunida, Ramazon oyini ulug' kunlaridan, yana juma kunida men sizlardan jamoadan duo so'rab iltimos qilaman. Mana shu bugun juma namozlarida albatta yodingizdan ko'tarilmasa otamni haqlariga duo qilsanglar xursand bo'lardik. Rahmat. Nigina Uktamova o'zbekistonlik bokschi qizlar orasida jahon chempioniga aylangan ilk sportchi bo'ldi. Polshaning Kelsey shahrida boks bo'yicha yoshlar o'rtasidagi jahon chempionati bo'lib o'tmoqda. 54 kilogrammgacha vazn toifasida harakat qiladigan Nigina Uktamova finalga qadar yetib keldi. Hal qiluvchi bahsda o'zbekistonlik bokschi ukrainalik Kristina Lagichukka qarshi to'qnash keldi. Unda hakamlar qaroriga ko'ra Uktamova g'olib deb topildi. Shu tariqa Nigina Uktamova yoshlar o'rtasida jahon chempionligini qo'lga kiritgan o'zbekistonlik ilk bokschi ayol bo'ldi.
Ushbu musobaqada 64 kg toifasida harakat qilgan Mohina Bonu Abdullayeva ham finalga chiqdi. Finalda unga rossiyalik Azaliya Aminova raqiblik qildi. Abdullayeva ushbu bahsda yutqazib qo'ydi va kumush medali bilan cheklandi. Samarqandda 16 yoshli qiz 40 yoshli erkakni sharmanda qilmoqchi bo'ldi. 2021-yilning 19-aprel kuni Samarqand viloyati ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i nomiga 40 yoshli erkak ariza bilan murojaat qilib, unda tanishi 16 yoshli qiz u bilan gaplashib yurganligini oila a'zolariga aytib, sharmanda qilish bilan qo'rqitib 1.5 ming AQSh dollarini talab qilayotganligi haqida ma'lum qiladi. Shu kuni soat 21:30 larda 16 yoshli qiz 1.5 ming AQSh dollarini tovlamachilik yo'li bilan 40 yoshli erkakdan olayotgan vaqtida tezkor xodimlar tomonidan ushlangan. Tadbir davomida qizdan maxsus kimyoviy ishlov berilgan 1.5 ming AQSh dollari pul mablag'lari ashyoviy dalil tariqasida rasmiylashtirib olingan. Mazkur holat yuzasidan Samarqand shahri bo'yicha ichki ishlar organlari huzuridagi tergov bo'limi tomonidan voyaga yetmagan qizga nisbatan O'zbekiston Respublikasining Jinoyat kodeksining 165-moddasi birinchi qismi, ya'ni tovlamachilik bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, gumon qilinuvchi tariqasida jalb qilingan. Hozirda esa tergov davom etmoqda. Farg'onada mahalladagi tanishining oldiga kelgan yigitni qizlarining oldiga kelganlikda ayblab, urib yechintirib ketganlar qo'lga olindi. Farg'ona viloyati Rishton tumanida talonchilik sodir etgan 2 yigitga jinoyat ishi qo'zg'atildi. Bu haqda Ichki ishlar vazirligi tergov departamenti matbuot xizmati xabar berdi. Ma'lum qilinishicha 18-aprel kuni soat 19:30 larda 21 yoshli 2 nafar fuqaro Rishton tumani Chek Nasriddin mahallasida tanishining oldiga kelgan 22 yoshli fuqaroni mahalladagi qizlarning oldiga nega kelding deb hech bir sababsiz uning yuziga urib, hayoti va sog'lig'i uchun xavfli bo'lmagan zo'rlik ishlatib, jami narxi 200 ming so'mlik kurtkasi va bir juft oyoq kiyimi, 1 million so'mlik uyali telefonini ochiqdan ochiq talon-toroj qilib, hodisa joyidan yashiringan. Olib borilgan tergovga qadar tekshiruv harakatlari davomida 2 nafar fuqaro protsessual tartibda ushlanib, ulardan kurtka, bir juft erkaklar oyoq kiyimi va bir dona Alcatel rusumli telefon apparati ashyoviy dalil tariqasida rasmiylashtirib olingan. Holat yuzasidan Rishton tumani ichki ishlar boshqarmasi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan 2 nafar fuqaroga nisbatan jinoyat kodeksining 166-moddasi 2-qismi va bandi bir guruh shaxslar tomonidan oldindan til biriktirib talonchilik sodir etish bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Hozirda tergov harakatlari olib borilmoqda. Tergov departamenti bu turdagi jinoyatlar uchun jinoyat kodeksining normalariga ko'ra 3 yildan 5 yilgacha ozodlikdan cheklash yoxud 3 yildan 5 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlanishini eslatib o'tgan. Avvalroq Buxorodagi xonadonlardan 10 dan oshiq chorva mollarini o'g'irlab ketgan shaxslar ushlangani, Toshkent viloyati Zangiota tumanidagi Bek Baraka savdo majmuasida sotuvchining buyumlarini talon-toroj qilib ketgan ayollar qo'lga olingani, Zangiotada 19 yoshli qizni kimsasiz joyga olib borib, uni tirnoq oluvchi ko'sachka bilan qo'rqitib, telefon va taqinchoqlarni o'margan haydovchi ushlangani haqida xabar berilgan edi.